hayotni baridek vodda. Kechagina berilgan bu va'dalaring gapirildi prosto tak, unutildi darrov. Yana nima dema, har gal bitta gapingga ishonib yashadim ku man ahmoq. Sani gaping mana bundoq, keling endi iltimos mani kechiring. Qani endi shu gaplaringda bo'lganida haqiqat o'zing yanada o'ylab ko'rgin ming bora bo'larmidi shu darazada xunuk o'rtamizdagi bu oqibat. Qani o'sha sevgi muhabbat, qani nafosat. Zaboni shirin ammo go'zal visol bevafo, dillarga do holatlar mahzun beparvo. Ko'zlarida yo'q bo'ldi ma'no, yo'q ma'no, yo'q ma'no. Yo'q ma'no. Dir haliyam hozir nima kamchiliging bormi? Xiyonat qilishdan oldin kallani ishlatish kerakmasmidi? Asabimga tegma, hozir sen bilan gaplashgan umuman holim yo'q, yuragimda o'qman endi tilbaman. Butun borlig'imni nomimni unutganman, seni esa qalbimdan o'chirib tashlaganman. Ket yo'q hol endi ko'zimga ko'rin. Telefonimdagi xatlaringni o'qiganimda ado bo'lding. Foyda. Ularni kimga yozding? Maqsadingga yetishdingmi? Oxir oqibatda bir narsani tushunish ham qiyin. Zaboni shirin